السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हर इंसान जो दुनिया में आता है Dunyoga kelgan har bir inson bir kuni bu olamdan o'tadi. Hech bir narsaga doimiylik yo'q. Ba'zilar juda kichik yoshda Alloh taolo huzuriga ketib qolishadi. Alloh taolo o'z huzuriga ularni chaqirib oladi. Ba'zilar navqiron yoshda, ba'zilari esa yoshning oxirgi qismiga borib olamdan o'tishadi. Yoshning eng oxirgi qismini Alloh taolo Qur'oni Karimda arzalil umr deb atagan. Bu yoshga yetib borganda insonda yana yoshlik, muhtojlik hamda bilimsizlik holati paydo bo'lib qoladi. Nihoyat ular ham dunyodan o'tib ketishadi. Yoshiga qaramay inson dunyodan o'tganda yaqin qarindoshlari g'am anduhda qoladilar. Biroq ba'zi zotlar shunday bo'ladilarki, ular vafot etganlarida ta'ziya bildiradigan kishilarning soni juda ham katta bo'ladi. Agar biron bir sevimli zot navqiron paytida to'satdan bu olamdan o'tib qolsa, unda qayg'u va alam oshib ketadi. Biroq Alloh taolo bizga har bir qiyinchilik, aziyat, qayg'u va alam holatida Alloh taolaning roziligiga rozi bo'lish uchun inna lillahi va inna ilayhi raji'un degan duoni o'rgatgan. Ya'ni biz Alloh taolanikimiz va ungagina qaytguvchimiz. Bu olamdan o'tadigan kishining yaqinlari sabr qilib bu duoni o'qiganda bir yoqdan Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsa, ikkinchi tomondan orqada qolganlarga tasalli uchun sharoitlar ham yaratadi. O'tgan kunlarda bizning bir judayam sevimli, aziz Jamia Ahmadiyaning talabasi bir fojia natijasida 23 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Bir kishi menga mening bir do'stim o'z zavjasi bilan bu xabarni eshitgach 2 soat ichida marhumning ota-onalariga ta'ziya bildirgani borsa, uning zavjasi dedi,
marhumning onasi u mening judayam sevimli o'g'lim edi. Biroq uni chaqirguvchi zot undan ham sevimliroqdir deb javob qaytarganida nihoyatda hayratlanganini aytib berdi. Bu Hazrat Masih Maud alayhissalomga ishonguvchilardan kutiladigan mo'minona javobdir. Hech qanday voh yo'q. Biroq g'am alam bor. Inson yig'laydi ham, g'am alam ham juda yuqori darajada bo'ladi. Onadan bo'lak o'zining noqiron bolasining o'limi kimga ham ko'proq ta'sir qilishi mumkin yoki bundan kimga ko'proq aziyat yetishi mumkin, yoxud otadan tashqari o'zining noqiron bolasining olamdan o'tishini kim ham ko'proq seza oladi. Otasi haqida menga xabar yetib kelgan. U fojia xabarini olgach juda ham g'am alamda edi. Yig'lagan va duo ham qilgan bo'lsa kerak. Biroq vaziyat oydinlashganda va o'limi to'g'risida xabar topib, inna lillahi va inna ilayhi raji'un aytib sokinlashdi. Demak, mo'minlarga xos haqiqiy shon ana shudir. Bolaning o'limini shunchalik tezda unutib yuborish qiyin. Biroq bir mo'min kishi o'z dard alamini Alloh taolo huzuriga bayon qilib yig'laydi va qalbning tasallisi hamda marhumning darajalarini yuksaltirilishiga duo ham qiladi. Men ish safarim bilan Germaniyada edim. O'sha kuni safarga chiqdim. Safarga chiqishdan oldin bu fojia to'g'risida xabar yetib kelgan edi. So'ngra yo'lda o'lim xabari ham yetib keldi. Bu bolaning yuzi qayta mening ko'z oldimga kelib turdi. Duo uchun ham kuch-quvvat topdim. Juda ham sevimli bola edi. Jamia Ahmadiyaning bolalari men bilan uchrashib turishadi. Shuning uchun ularning har biri bilan shaxsiy aloqam ham bo'lib, ularni yaxshi taniyman ham. Uchrashuv asnosida agar menda vaqt bo'lsa, ular savollar ham berishadi. Bu bola men bilan bo'lgan oxirgi uchrashuvda uning ongida bir necha savollar bor edi. Uning javoblarini tayyorlashga ozgina vaqt o'tdi. So'ngra men batafsil unga javoblarni aytib berdim. Uning otasi menga marhum Razo bugun taxminan 15 daqiqalik uchrashuvda savollarimga batafsil javob topdim deb juda ham xursand edi deb aytib berdi. Doimo uning ko'zida xilofat uchun bir o'zgacha muhabbat va ko'zlarida yorqinlik mavjud edi. Jamia Ahmadiyaga o'qishga kelganda men bu bola o'yin va sportga ko'proq qiziqsa kerak va ixlosu vafosi ham har bir Ahmadiyda bo'lganidek va shu yoshdagi bolalarda ixlos bo'lganidek bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Biroq bu bola mening taxminlarimni umuman yo'qqa chiqardi. Sportga qiziqishi bo'lishiga qaramay o'qishda juda ham zehnli chiqdi. Ixlosu vafoda ham yuqori darajada edi. Din va xilofatni mudofaa qilish uchun yalang'och bo'lish jo'shqinligi bor edi. Do'stlarining yozib yuborishlari bo'yicha ba'zi sharoitlarda u bu xohishiga amal qilib ham ko'rsatdi. Do'stlari, kursdoshlari, Jamia Ahmadiyaning talabalari, birodarlari, opa-singillari va ota-onalari menga uning ko'p yaxshiliklarini yozib yubordilar. Bitta xulqini taxminan
har bir yozib yuborgan kishi zikr etdi. Bu esa xoksorlik, ochiq ko'ngillik, din uchun or namus, xilofat bilan aloqa va muhabbat, mehmondorchilik va boshqalarning hissiyotlarini hurmat qilish uning o'ziga xos fazilatlari edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning marhamati bo'yicha har bir kishi maqtaydigan kishilar jannat vojib bo'lgan kishilarga qo'shiladi. Bu bolada dinga xizmat qilish uchun bir o'zgacha jo'shqinlik bor edi. Ehtimol u bola dinga xizmat qilish uchun sog'lom tana lozim deb sport hamda yayov kezishga qatnashsa kerak. Bu sevimli bola to'g'risida odamlar o'z taassurotlarini yozib yuborganlar va har bir taassuroti uning yaxshiliklarini namoyon etadi. Aziz Razo Salim bizning shaxsiy kotibimiz idorasida ishlaydigan Salim Zafar sohibning o'g'li edi. U 2016-yilning 10-sentyabr kuni Italiyada yayov sayohat mobaynidagi fojia sababli vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U 1993-yilning 27-sentyabr kuni Angliyaning Guildford shahrida tug'ilib, Vaqf-e Nov harakatiga qo'shilgan edi. Uning oilasiga Ahmadiyat otasining buvasi muhtaram Aladdin sohib orqali kelgan. U kishi Qodiyonga yaqin bir qishloqdan bo'lib, ikkinchi xalifa quliga bayt qilgan edi. Bu bola 2012-yili Jami Ahmadiyaga tahsil olgani kirdi. O'z xonadonidan birinchi da'vatchi bo'layotgan edi. Jamia Ahmadiyaning 3-bosqichini tamomlab 4-bosqichga o'tgan edi. Marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. U vasiyat anketasini to'ldirib qo'ygan va hujjatlari ko'rib chiqilmoqda edi. Unga men vasiyat idorasidagi uning vasiyati qabul qilindi deb yozib qo'ydim. Ota-onalaridan tashqari orqasida 2 opa-singlisi va 2 akasi qolgan. Jamia Ahmadiyaning ustozi Hofiz E'joz Ahmad sohib yayov sayohatning yetakchisi sifatida birga borgan edi. U fojianing ba'zi tafsilotlarini zikr qilib shunday yozadi. Biz bir kun oldin tog' cho'qqisidan o'tib, kechani taxminan 500 metr pastlikdagi kulbada o'tkazdik. Tepadan pastga tushib, og'ir yo'lni kechib o'tgan edik. Biz bilan birgalikda yana 10 ga yaqin yayov sayohatchilar bor edi. Ertalab taxminan soat 8 da biz kulbadan qaytish uchun yo'lga chiqdik. Ob-havo ham musaffo edi. Biz bir qatorda tizilib ketayotgan edik. Aziz Razo Salimning oyog'i sirpanib yoki biror toshga qoqilib natijasida u o'zini tutolmay juda ham shiddat bilan qiyalik sabab ixtiyorsiz yugurdi. Biroq o'zini tutolmay bosh tomonidan pastga kulib tushdi. Boshiga kaska kiyib olgan edi, biroq shunga qaramay yiqilib tushishi natijasida boshi jarohatlandi. Shifokorlarning fikricha yiqilib tushishi bilan hushsizlik holatida bo'lib, jarohatlanishdan oldin nafas ololmay qolgan edi. Sababi u oldiga tomon yiqilib tushgan edi. Men uni ushlashga harakat qildim, biroq muvaffaq bo'la olmadim. Yana bir Humayun ismli talaba oldida ketayotgan edi. Unga ovoz berganimizda u ham ushlashga harakat qildi. Humayunning qo'li ham unga tegdi, biroq ushlashga muvaffaq bo'lmadi. Natijada Aziz Razo Salim chuqurlikka tushib ketdi. Bu fojiani ko'rib, ba'zi boshqa talabalar ham uni qutqarib qolish uchun pastga tushmoqchi bo'lishdi. Men ularni man etdim, zero bundan kattaroq ziyon xavfi bor edi. Keyinchalik bu yo'ldan bosib o'tadigan kishilar yordami orqali qolgan barcha talabalarni tepaga olib chiqdim. U kishilar ancha quyiga tushib ketgan va u payt shok natijasida ularda yurishga darmon ham yo'q edi.
fojiadan so'ng tezda favqulodda vaziyatlar idorasiga xabar qildik. Ular 20 daqiqa ichida vertolyot bilan kelishdi. Aziz Razo Salim bizning ko'z o'ngimizda edi. Biz vertolyotdagilarga u joyini ko'rsatib berdik. Ular vertolyot yordamida o'z xodimini pastga tushirdilar. Barcha guruh vertolyot portiga yetmaguncha ular Salim Razoning o'limi haqida hech xabar bermadilar. Barcha talabalar vertolyot portiga eson omon yetib borganida favqulodda vaziyatlardagi xodimlar Salim Razoning o'limini aniqladi. Bu voqeadan so'ng 1 soat ichida barcha talabalar vertolyot orqali yaqindagi shaharga yetkazildi. Bu fojia vaqtida ob-havo umuman musaffo edi. Biz yurayotgan so'qmoq yo'l nomi ham oson yo'l edi. Razo Salimning otasi Salim sohib ham u yerga borgan edi. U menga aytib berdiki, men bilan u yerda odamlar uchrashib, u umuman oson yo'l edi, hech qiyin emas edi. Bizning bolalarimiz ham shu yerdan o'tishadi deb aytdilar. Bir keksa kishi ham kelib, kuniga shu yerda sayr qilaman dedi. Otasi yana davom etib shunday deydi, umuman yoshi qari ana shu yo'lakaydan o'tadi. U yerda mavjud bo'lgan kishilar ham bu xabarni eshitib, bu so'qmoq yo'l hech xatarli emas edi deyishdi. Alloh taolaning taqdiri ana shunday bo'lsa kerak. Bu tafsilotlarni aytib berishdan maqsadim, ba'zi odamlar telefondagi xabarlar, WhatsApp yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali shoyat u yolg'iz tashqariga chiqib ketgan, ob-havo yomon edi, xavfsizlik ta'minlanmagan va maxsus kiyim kiymagan edi deb noto'g'ri izohlar berishmoqda. Vaholanki u yerdagi mahalliy gazeta ham bu xabarni yoritganda xavfsizlik to'liq ta'minlangan va maxsus kiyim kiygan edi deb yozdi. Odamlar shunaqa paytda behuda izohlardan saqlanib, aqlni ishlatib, izohlar o'rniga hamdardlik hissiyotlarini izhor etishlari lozim. Bunda ma'muriyat va boshqa birovning hech aybi yo'q. Alloh taolo har biriga bir vaqt mo'ljallagan. Vaqti keldi. Toshdan sirpandimi yoki boshi aylanib tushdimi, nima bo'lsa ham Alloh taolaning taqdiri bo'yicha ehtimol yoshi shuncha edi. U bilan birga bo'lgan boshqa bolalar ham qayg'udadirlar. Alloh taolo ularga ham tasalli bersin va ular oddiy hayotga qaytib olsinlar. Xotiralarni unutib bo'lmaydi. Men oldin aytib o'tganimdek, do'stlar orasida xotiralanib turaveradi. Biroq Jamia Ahmadiya talabalarida bundan hech qanday qo'rquv yoki umidsizlik paydo bo'lmasligi kerak. Otasi Salim Zafar sohib u haqda shunday yozadilar. U mening juda ham sevimli o'g'lim edi. Nihoyatda ko'p fazilatlarga ega edi. Bir nechasini sanab o'taman. Doimo rost gapirar edi. Biron bir xatolikqa yo'l qo'yib, uni yashirmas edi. Unga qattiq gapirsak, uni ko'ngliga olmas edi. O'z xatoligini bo'yinga olib, rost gapirish uning odati edi. Yosh bolalarni juda ham yaxshi ko'rar edi. O'z opasining bolalariga juda ham muhabbat qilar edi. Agar opasi bolalariga qattiq gapirsa, u o'zi yig'lar hamda bolalarni urib isloh qilib bo'lmaydi deb aytar edi. Yana u davom etib yozadi. Huzur bilan uchrashib kelganda, bugun men huzur bilan uchrashdim deb xursand bo'lib xabar qilar edi. U o'zining xursandchiliklariga bizni ham sherik qilar edi. Huzur bilan uchrashish uchun idoraga kelganda doimo mendan pensiyani olib, tirnoqlarini olib qo'yar edi. Men ichkariga ketyapman, huzurga qo'l berganimda mening tirnog'im huzurga tegmasin deb aytar edi. Shunday har bir narsaga teran e'tibor qaratuvchi edi. Boshqalarga narsalarni berib suyunar edi. Otasi yana davom etib deydi, yoshligidan beri biz uning uchun shokolad yoki boshqa narsalarni olib kelganimizda biz har bir haftalik oziq-ovqatni olib kelar edik. Agar birinchi kunidanoq bu narsalar uning qo'liga tekkanda olib borib boshqa bolalarga taqsimlab berar edi.
Jamia Ahmadiyada tahsil olayotgan paytida ham hafta oxirida o'z uylariga bora olmaydigan Londondan tashqaridan kelgan talabalarni o'z uyiga olib borar edi. O'z onasi yoki opasiga men bilan shuncha do'stlar kelishmoqda, biz ovqatlanamiz, taom tayyorlab qo'yinglar deb aytib qo'yar edi. Unga biron bir narsa berilganda, siz yotoqxonaga ketyapsiz, buni olib boring deb aytilganda, agar u narsa ko'proq bo'lsa olib borar edi, toki ham xonalariga ham bersin. Aksincha bo'lsa olib bormasdi. Men bekinib yeyolmayman deb aytar edi. Gohida o'z do'stining kirlarini ham uyiga olib kelib, bu mening do'stlarimning kirlaridir. Bularni yuvib, dazmollab beringlar deb aytar edi. Akalari va opa-singillari bilan ham mustahkam aloqasi bor edi. Har bir kishining ishini mas'uliyat bilan bajarar edi. Barchaga xizmat qilar edi. O'zi uchun ko'p xarajat qilmasa ham, biroq boshqalar uchun qo'li ochiq edi. Men zikr qilib o'tganimdek vasiyati ham qabul bo'ldi. Hazrat Masih Maud alayhissalom hamda xilofatni juda ham ko'p sevar edi. Ularga qarshi gapni hech ham eshitmasdi. Ana shunday gapni eshitib hech ham jim turmas edi. Shunday gapni eshitganda uning kim bo'lishidan qat'iy nazar yuzi qizarib ketar edi. Juda ham sabr qiluvchi edi, hech narsani so'ramas edi. Shu sababdan uning ehtiyojlariga biz o'zimiz qarab turishimizga to'g'ri kelar edi. O'qishda ham Angliyaning tashqarisidan, ya'ni Yevropadan kelgan bolalarga ingliz tili bo'yicha yordam berar edi. Ba'zi talabalar menga ham bu bola ingliz tilidan imtihon bo'lganda bizga ko'p yordam berar edi deb yozishdi. Unda achchiqlanish degan xislat umuman yo'q edi. Doimo uni kulimsiragan holda ko'rdik. Menga yozib yuborgan kishilar uning bu xulq-atvorini ham zikr etishgan. O'zi ham pokiza hazillashib rohatlanar edi. Namozga juda ham ko'p e'tibor beradigan va vaqfe nov harakatiga qo'shilgan bola edi. Otasi davom ettirib shunday deydi: Alloh taolo unga hayotni bag'ishlash e'zozini ham ato etgan. Doimo rost gapirib, sodiqlik sifatidan o'zining kuch-quvvatiga yarasha hissa topgan. Men uzoq muddatdan beri u da'vatchi bo'lib xizmat qilsin degan xohishim bor edi. U kishi menga ham o'z xohishini aytib berganda, men unga bu bola Jamia Ahmadiyani yakunlashdan oldin da'vatchi bo'lib qolgan edi deb aytgandim. U bolada tarbiya va targ'ibotga qanchalik qiziqish bor edi, u voqealarni keyinroq aytib beraman. Men oldin aytganimdek, u bu safarga tana sog'lom bo'lsin uchun chiqqan bu edi. Buni bir diniy safar deb aytsak ham bo'ladi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin hamda o'z yaqinlari qatoriga qo'ysin. Otasi yana deydi, u Manchesterga vaqfe orziy, ya'ni vaqtinchalik vaqt qilib borgan edi. U qaytib keladigan kuni u yerda bir kishi bir konvertni uning cho'ntagiga solib qo'ydi. U ochib ko'rsa, unda talaygina pul bor edi. Razo rahmat deb u konvertni qaytarib berib, "Tog'a, bizga bunday narsalarni olish taqiqlanadi" deb aytdi. U kishi bir necha kundan so'ng menga xat yozib, bir da'vatchi bo'layotgan yosh bola bu yerga kelib bizni lol qoldirdi. Agar shunday bolalar da'vatchi bo'lsalar, shubhasiz jamoatda ruhoniy o'zgarish yuz beradi deb yozdi. U kishi xatida biz shunday pul berdik, u olishdan bosh tortdi va juda ham mehnat bilan o'ziga topshirilgan ishini amalga oshirdi deb yozgandi. Onasi u haqda shunday yozadi: "Mening o'g'lim ota-onalar hamda jamoatga itoat qiluvchi edi. Aslida har bir bola o'z ota-onalarini yaxshi ko'radi. Biroq uning men bilan bo'lgan muhabbat aloqasi umuman o'zgacha edi. Menga qarab turuvchi, har bir gapga bo'ysunuvchi, har bir kichikdan kichik masalada ham go'zal yo'sinda so'zlovchi, katta va kichiklar bilan hurmat bilan muomalalar qiluvchi, uyda bo'lganda mening ishlarimga yordam beruvchi edi.
mendan tez siz charchab qolmadingizmi, sizga biror yordam beraymi deb so'rar edi. Meni tashvishlangan holda ko'rolmasdi va menga ko'zlaringizda yosh ko'rinmasin deb aytar edi. Jamia Ahmadiyadan qaytganda barcha kishilarning ahvolini birma-bir so'rar va judayam sinchiklab bu haftani sizlar qanday o'tkazdingiz deb so'rar edi. Yoshlik paytida 4-xalifa Islomobodga kelganda maktabdan kelishi bilanoq men huzur bilan uchrashgani ketyapman va birga sayram qilaman deb yugurib ketar edi. Ravvalik doktor Nusratjahon sohiba shu kunlarda shu yerda qattiq betob bo'lib yotibdi. Alloh taolo unga sog' salomatlik ato etsin. Ularning oilasi bilan bularning yaqin aloqasi bor. Marhum Alloh taolo unga sog'lik salomatlik bersin deb men u uchun ko'p duo qilyapman derdi. Alloh taolo uning duolarini qabul qilsin. Onasi davom ettirib yozadi, men juma kechasida tushimda uyimga ko'p kishilar kelayotgani va suratga ham olayotganini ko'rdim. Men qo'rqib uyg'onib turmush o'rtog'imga men shunaqa tush ko'rdim. Undan men qo'rqib ketdim. Bu xayrli tushga o'xshamayapti. Ertalab sadaqa berib qo'ying deb aytdim. U idoraga borib sadaqa berib qo'yaman dedi. Biroq undan oldin bu dahshatli xabar yetib keldi. Onasi shunday deydi, men biror kiyimini olib kelganimda indamay uni kiyib judayam ko'p maqtar edi. Juda ko'p mehmondorchilik qilar edi. Biror bir kishi bir marta ziyofatga chaqirsa ham uni unutmas edi. U kishi qayta uchrashganda yoki Islomobodga kelishganda darrov uyiga kelib falonchi kishilar kelgan, taomni tayyorlanglar, ularni ziyofatga chaqirish kerak derdi. Onasi yana shunday deydi, sayohatga borishdan oldin telefon orqali menga urdu tilida yozishni o'rgatib turdi. Sababi siz urducha o'qish uchun boshqa akkalar, opa-singillarimdan o'rganishingizga to'g'ri keladi. Siz o'zingiz menga urducha yozing, men sizga javob qaytaraman deb aytdi. Men unga qanaqa nasihat qilsin, unga to'liqlayin amal qilishga harakat qilar edi va do'stlariga ham aytib berar edi. Xilofat bilan mustahkam aloqasi bor bo'lib, jamoatning har bir kichikdan kichik buyrug'iga ham amal qilishga harakat qilar edi. Bir marta menga men shu qadar yaxshi da'vatchi bo'lish, jamoatni targ'ibot qilish va shu qadar odamlarni Ahmadiy qilishni xohlaymanki, siz mendan faxrlaning deb aytdi. Opasi shunday deydi, judayam sevimli birodar edi. Kichik bo'lishiga qaramay nihoyatda teran o'y fikrga ega. Kichik bo'la turib, barchaga e'tiborli bo'lib, har bir yoshdagi kishi bilan uning yoshiga munosib muomala qilar. Hech kimning ko'nglini og'ritmagan, har bir gapni judayam diqqat bilan eshitar va javobini hurmat bilan qaytarar edi. Islomobodda lajna saroyi qurilayotganda ham ishchilarga e'tiborli bo'lib, ularga oziq-ovqat yetkazib, har vaqt ularga xizmatda bo'lib turar edi. Odamlar faqat bu bola bizga e'tiborli bo'lib turar edi deb aytardi. Akasi Asad Salim shunday deydi, u nihoyatda sodda xulq-atvorga ega edi, to'ppa-to'g'ri gapirar edi. Biz yaqinda marhumga yangi mashina sotib olib berib, surpriz qildik. Ikkala akasining ham ishi yaxshi. Ular akasiga yangi mashina sotib olib berishdi. Akasi davom etib deydi, marhum o'z mashinasi haqida so'ragan eng birinchi narsa uning bahosi edi va da'vatchi sifatida men oddiy hayotni o'tkazishim hamda qimmatbaho narsalarni olmasligim kerak dedi. Opasi Amtal Hafiz shunday deydi, u hech kimning yomonligini eshitishni yoqtirmas edi. Unda odamlarning salbiy o'y fikrlarini ijobiyga aylantirish xususiyati bor edi. U doimo biz odamlarning yaxshiliklarini kuzatishimiz kerak. Ularning kamchiliklari haqida gapirish o'rniga ular uchun duo qilishimiz lozim der edi. Tabiatidagi soddalikning bir misoli shuki, onam unga hayit paytida yangi kiyimlar sotib olib berganda, u kiyimlarni kiyib
bu kiyimlarda haddan ziyod ovoragarchilik va xo'ja kursunlik bo'lmasin deb tashvishlanib ustiga o'zining biron bir eski kostyumini kiyib olar edi. Jami Ahmadiyaning ustozi Quddus sahib ham birga borgan edi. U shunday deydi: men Razo Salimni yoshligidan beri taniyman. Jamiyaga o'qish uchun kirganda men oxirgi kursda edim. Shu jihatdan men jamiyada marhum bilan bir yilni o'tkazdim. Biroq Xuddamul Ahmadiyaning tarbiyaviy tadbirlari, yig'inlari hamda jalsa salonaning umumiy xizmatlarida birga bo'lganman. Xuddamul Ahmadiyaning prezidenti ham menga xabar qildiki, Xuddamul Ahmadiyaning yig'inlarida bolalarga qarab turish va savol-javob majlislarida juda yaxshi ishlab turgan. Quddus sohib uning burchi haqida shunday deydi: uning navbatchiligi doimo hygiene bo'limida, ya'ni gigiyena, tozalikka rioya qilish bo'lib, u hech qachon mening navbatchiligim shu bo'limda bo'ladi deb aytmasdi. Aksincha, u topshirilgan ishni juda ham mehnat va qiziqchilik bilan amalga oshirar edi. Men Jamiya Ahmadiyada ham uni o'qitishga fursat topganman. U juda ham ziyrak talaba edi. Darsda eng oldingi qatorda o'tirar edi. Doimo kulimsiragan holda gapirar edi. Uning birortasi bilan achchiqlanib gapirgani umuman esimda yo'q. Aksincha, doimo boshqalarga yordam berar edi. Kriketga juda ham ko'p qiziqar edi. Ballarni ko'rish kerak bo'lsa, o'qituvchidan ruxsat so'rab borar edi. Biz shu yayov sayohat mobaynida kechani bir kulbada o'tkazdik. Uning hojatxona eshiklarida qulf yo'q edi. Barcha unga siz eshikda qarovul bo'lib turing derdi. U xursandchilik bilan bu ishni amalga oshirdi. Yana shunday dedi: agar tunda ham biron kishi u yerga borishiga to'g'ri kelsa, hech tortinmay meni uyg'otib olinglar. U bola yayov sayohatdan so'ng kursdoshi Zofir bilan Xaravatiyaga borishlari kerak edi. Sayohat mobaynida Zofirning ko'zi jarohatlanganda juda ham tashvishlandi. Yana sayohatdan qaytib pastga tushganda sizni doktorga olib boraman dedi. Yana davom etib shunday yozadi: Razo Salim nihoyatda samimiy hayotini bag'ishlagan bola edi. Juda mehnatsevarlik, izchillik bilan ishlash va har kimga odob bilan muomala qilish kabi uning yaqqol fazilatlari bor edi. Shuningdek, Jamiya Ahmadiyaning o'qituvchisi Zahirxon sohib shunday yozadi: men 2 yildan beri azizim Razoning kursiga dars o'tmoqdaman. Men u bolada ko'rgan yaqqol fazilat shu ediki, unga qaysi bir ish topshirilsa, u uni nihoyatda sidqi dildan mehnat hamda mas'uliyat bilan bajarar edi. Gohida shunday ham ko'rdimki, ish topshirilgan boshqa bolalar u yoq bu yoqqa tarqalib ketganda ham u yolg'iz bajarib turar edi. Ish tamomlanmaguncha o'z ko'chaga yarasha uni bajarib turar edi. Razo Salimning yana bir yoqimli odati shu ediki, u hech qachon keraksiz savollarni so'ramas edi. Savol so'rasa ham umuman g'arb dunyosida islom va ahmadiyatga bo'ladigan e'tirozlar haqida so'rar edi. Gohida men biron bir g'ayri musulmon yoki g'ayri ahmadiy bilan gaplashdim. U bu savolni so'ragan edi deb aytar edi. Alloh taolo uning qalbida islom va ahmadiyatni mudofaa qilish hamda ularga bo'ladigan e'tirozlarga javob berish jo'shqinligini paydo qilgan edi. Bir 2 marta men bilan mashinaga ham chiqdi. Bir marta cho'ntagimdan falish kartasi mashinada tushib qoldi. Falish kartada faqat Hazrat Masih Maud alayhisalomning kitoblarining audiosi bor edi va hech qanday behuda narsalar yo'q edi. Shuningdek, yana bir o'qituvchisi Sayyid Mashhud Ahmad shunday yozadi: men repetitor guruhida ham bo'lganman. O'qishga tegishli tadbirlar bilan birgalikda ilmiy hamda jismoniy tarbiya musobaqalariga juda ham ko'p qiziqar edi. Azizimning umumiy dunyo qarashi ham boshqa talabalarga qaraganda yaxshiroq edi. Shuningdek, o'tgan yili Bahru Bayt musobaqasiga qatnashish uchun 500 dan ziyod baytlarni yod oldi. Marhumda shunday yaqqol fazilat bor ediki,
u baytlarni yodlaganda to'ti qush singari yodlamas, aksincha ularning mazmunini tushunishga yuqori kursdagi talabalar va o'qituvchilardan yordam olar edi. Razo Salim targ'ibotga o'ta qiziqar edi. O'tgan yili azizim vaqf arzi uchun Hampston jamoatiga yuborildi. U yerda broshuralarni tarqatishdan tashqari jamoat a'zolari bilan da'vat kioskalarini ham uyushtirdi. Shu asnoda u bir angliyalik faol nasroniy bilan uchrashdi. Azizim Razo Salim Hazrat Masih Maud alayhissalom bayon qilgan tadqiqotga iqtibosan Hazrat Isa alayhissalomning xoshdan najot topib Kashmir tomon hijrat qilganini aytib berganda u hayratlandi. Shundan so'ng u kishi masjidni ziyorat qilishga ham olib borildi va shundan keyin doimo aloqada bo'lishini ham aytdi. Xuddi shunday Islomobodning mahalliy jamoati va Jamia Ahmadiya bilan birgalikda broshuralarni tarqatish va da'vat kioskalarini uyushtirishga doimo tayyor bo'lib turar edi. O'tgan yili yozda uning kursining ba'zi talabalari Ispaniyaga borgan edilar va ularga sizlar u yerda hech bo'lmasa 50 ming broshurani tarqatishlaringiz lozim deb aytilgan edi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu guruh 50.500 broshurani tarqatib kelishdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu guruh 50.500 broshurani tarqatib keldi. Jamia Ahmadiyaning yana bir o'qituvchisi Mansur Ziyo shunday yozadi: Bu bola juda ham yuvosh mizojli edi. Men hech qachon uning yuzida achchiqlanish hamda burishishni ko'rmadim. Biror bir kishi xilofat yoki jamoat aqidalariga noto'g'ri e'tiroz bildirsa, u payda men uning yuzida qattiq achchiqlanishni ko'rganman. Bu narsalar azizimning qon tomirlarida xilofat uchun muhabbat hamda or-namus limmolim ekinligidan dalolatdir. Yana davom etib deydi, xilofat bilan aloqasining yana bir misoli shuki, men darsda xalifaning xutbalarini zikr qilib, xutbaga tegishli biror narsa so'rasam, marhum ko'p narsalarni bilar edi hamda xutbani diqqat bilan eshitar edi. O'qituvchisi davom etib shunday deydi: Mening kuzatishim bo'yicha azizim da'vatga nihoyatda ko'p qiziqar edi. Boshqalar ham bu narsani yozganlar. Ijtimoiy tarmoqlar vositalarida g'ayri ahmadiylarga targ'ibot qilish kundalik ishi edi. G'ayri ahmadiylar qilgan e'tirozlarga o'qituvchilar yordamida dalil bilan javob tayyor qilib olar edi. Jamia Ahmadiyaning bir talabasi Safir Ahmad shunday yozadi: Men Belgiyadanman. U mening hafta oxirida uyiga bora olmasligimni bilib, doimo meni ovqatlanish uchun uyiga olib borar edi. Shuningdek, ingliz tili imtihoni bo'yicha ham bizga yordam berar edi. Sababi biz ingliz tilini yaxshi bilmas edik. Yana bir talaba Shahzeb Athar shunday deydi: Marhum juda ham yumshoq ko'ngil, boshqalarga ochiq yuz bilan muomala qiluvchi hamda boshqalarga yordam berish uchun shay bo'lib turuvchi edi. Biz vaqf arzi uchun borganimizda bozorda da'vat kioskasi uyushtirilganda ikkita nasroniy keldi. Razo Salim ularga juda ham chiroyli tarzda jamoatning payg'amini yetkazdi. Marhumning bilimi keng bo'lib, targ'ibot uchun jo'shqinlik bor edi. Achchiqlanib gapirmas edi. Bolalarni yig'ib boshqa ko'ngil ochar tadbirlarni ham uyushtirar edi. Bir voqea esimda bor. 2014-yilning avgust oyida vaqf arzi mobaynida men va marhum ikkalamiz da'vat kioskasini uyushtirib qo'ygan edik. Ketishimizdan biroz vaqt oldin Retin First liklar kelishdi. Bu kishilar islomga qarshi bo'lib, islomga qarshi broshuralarni tarqatayotgan edilar. Ular bizning oldimizga yetib kelib, juda ham achchiqlanib Razo Salimga savol berib turdilar. Biroq u juda ham yumshoqlik va muloyimlik bilan barcha savollariga javob berdi. Oxirida ular bizning terrorist musulmonlardan emasligimizni bilib olishdi. Shuningdek, Zofir ismli talaba shunday deydi:
Bir kuni biz darsxonada o'tirgan edik. Marhum bir danaga yozuv taxtasi yozg'ichini qo'lga olib shunday dedi: "Zofir, biz jamiyada ko'p vaqtni zoya qilmoqdamiz. So'ngra dars jadvalini yozib olib, bo'sh vaqtlarni belgilab, biz shu vaqtni zoya ketkazmasdan undan ham qandaydir foydalanishimiz kerak" dedi. Shuningdek, o'qituvchilar bilan o'tirib bo'sh vaqtda har qanday fanlarni o'qishga reja tuzdik. Oldin zikr qilingan ko'zi jarohatlangan bola shunday deydi: "Menga arzimagan jarohat yetgan edi." U yana davom etib shunday deydi: "Menga qayta marhum pastga yetib borganimizda yaxshiroq davolanish uchun darrov shifoxonaga boramiz" dedi. Fojia yuz berishdan oldin tog'dan pastga tushayotib, mening oyog'im sirpanganda marhum judayam tashvishlanib, "Ehtiyot bilan yuring" derdi. Shuningdek, o'tgan yili yayov sayohat paytida balandlik natijasida men balandlik kasalligi bilan betob bo'lib qolgan edim. U menga tasalli berib, mendan qayta ahvolimni so'rar edi. Biroq Allohning taqdiri bir boshqacha qaror qabul qilib qo'ygan edi. So'ngra har bir haftaning oxirida kelib, o'qituvchilardan jamoatga vorid bo'ladigan e'tirozlarni so'rar edi. So'ngra har bir haftaning oxirida kelib, o'qituvchilardan jamoatga vorid bo'ladigan e'tirozlarning javoblarini so'rar edi. Yana bir Toha ismli talaba shunday deydi: "Marhum xilofatga sodiq bo'lgan, zamon xalifasi bilan cheksiz muhabbat qiluvchi edi. Zamon xalifasi va xilofat tizimiga qarshi hech kimning gapini eshitmas edi. Bir marta jamoatdan uzoqlashib ketgan bir kishi xilofat haqida qandaydir noto'g'ri gap gapirganda marhum unga: "Men sizning barcha gaplaringizni eshitishim mumkin, biroq xilofatga qarshi hech qanday gapingizga chiday olmayman" deb javob qaytardi. Yana bir Doniyal ismli talaba shunday yozadi: "Biz o'tgan yilgi yayov sayohatdan so'ng Hofiz E'joz sohibdan keyingi yayov sayohati uchun dars olayotgan edik. Marhum judayam xursand edi. Biz barchamiz telefon orqali kameraga tortib jo'natayotgan edik. Doimo bizni xursand qilishga harakat qilar edi. Vaqt zoya bo'lmasin deb harakat qilar edi. Har hafta yangi bir kitobni mutolaa qilib turar edi. Marhum tahajjudni qandasiz o'qishga harakat qilib, do'stlarga: "Agar men tahajjud vaqtida uxlayotgan bo'lsam ham meni majburlab uyg'otib qo'yinglar" deb aytar edi. Jamiyaning o'quvidan tashqari dunyoviy bilimlarga ham qiziqar edi. Umumiy bilim va bahru baytga ham qiziqib qatnashar edi. Qisqasi, odamlar ko'pgina voqealarni menga yozib yuborgan. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirib, o'z sevimlilarining qadamlaridan joy bersin. Men oldin aytib o'tganimdek, bu bola jamiya tahsilini tamomlashdan oldinoq yaxshi da'vatchi va yaxshi targ'ibotchi edi. Xilofat uchun cheksiz or-namus bor edi. Alloh taolo dunyodagi barcha Jamiya Ahmadiyadagi talabalarga kuch-quvvat ato etsin. Ular ham ixlos va vafoda peshqadamlardan bo'lib, o'z burchlarini ado etuvchi bo'lsinlar. Azizim, marhumning do'stlari faqat uning fazilatlarini bayon qiluvchi bo'lmasinlar. Aksincha, do'stlik haqqini shunday ado etsinlarki, uning fazilatlarini o'zlashtirib, o'zlarining barcha salohiyatlarini dinga xizmat qilish uchun ishlatsinlar. Menga ham kelajakda bo'ladigan xalifalarga ham yaxshiroq yordamchi hamda kuchli madadkor ato etilib tursin. Alloh taolo ota-onalariga ham, opa-singillar va aka-ukalariga ham xotirjamlik ato etsin. Ular Alloh taolaning roziligi uchun izohar etgan sabrga doimo qoyim bo'lib tursinlar va Alloh taolaning fazl marhamatlarini hosil qiluvchi bo'lsinlar. Alloh taolo kelajakda bularni har qanday sinov va qiyinchiliklardan saqlasin. Namozdan keyin
janoza namozi bo'ladi inshaalloh. Janoza hozirdir. Men tashqariga chiqib janoza namozini o'qitaman. Do'stlar shu yerda saflarni tizib olsinlar. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.